Talabalar, bugün biz 4-chi mashg'ulotimiz, amaliy mashg'ulotimiz yelkada turuvchi kiyim detallarining mulyaj yo'li bilan qadalmalarini olishni o'rganish. Ishdan maqsadimiz matoning butun bo'lagidan kiyim yaratish. Buning uchun bizga butun mato kerak bo'ladi. Avval kiyimning yengini qilib olamiz, ana bir tomoni. Matomizni ikkinchi tomoni bilan kiyimni ikkinchi yengini hosil qilamiz. Uni yaxshilab joylashtiramiz va tug'nag'ichlar yordamida qadab olamiz. Ana bizga kiyimning yenglari hosil bo'ldi, yelkasi, yengi hosil bo'ldi. Endi biz buni davom ettiramiz. Shu matoni bo'lak qilmasdan davom ettiramiz. Buning uchun bizga xohlasak buni skladkalar qilib olishimiz mumkin. Tug'nag'ich yordamida skladkalar qilib olamiz. Masalan, mana bunday. O'ziga qadab olamiz. Chiroyli qilib skladkalar qilib olsak. Bu bizga kiyimning etak qismini bildiradi. Xohlasak, endi bunga matomizni buklagan holda unga belbog' hosil qilishimiz mumkin. Bizga belbog' hosil bo'ldi. Buni ham tug'nag'ichlar yordamida qadab olamiz.